Akalar, rotan stullar va качели larni оптом arzon joydan so'raganlar uchun Farg'ona viloyati Bo'y tumani Kominternga yetib kelganmiz. Xudo xohlasa, narxlari boshqa joylarda 200 ming so'm, 300 ming so'm arzon ekan. Chanel fason, Isabella fason, Deko fason har xillaridan bor ekan. Eksperimentlar чётки larni qilib o'tdik, akalar. Ustiga banka tashlab ko'rdik. Bu каленый oyna hisoblanadi. Va mana bunga keladigan bo'lsak, bu oddiy oyna, akalar, ko'pchilik biladi. Bu sinsa, boshqa narsa bo'lsa, bolalarni qo'lini kessa, boshqa narsa bo'lib ketishi mumkin. O'shaning uchun bu oynadan foydalanmaydi. Mana shu каленый oynadan foydalanadi, akalar, bu stulga. Sinib, boshqa narsa bo'lmaydi. Singan taqdirda ham bolalarga umuman ziyoni tegmaydigan bo'lib sinadi. Mayda-mayda bo'lib ketadi. Oddiy ishlatganga umuman sinmaydi, akalar. Xudo xohlasa, rangi har xillaridan bor. To'rttalikdan boshlanib, sakkiztalik, 10talik, 12talikgacha заказ asosida tayyorlab berishaverar ekan. Narxiga keladigan bo'lsak, to'rttaligi bo'ladi 1 700 000 so'm. Buni ham xohlagan rangingizdan tayyorlab berishaveradi. Rang o'zgarsa, narxi o'zgarmaydi. Bir dona kerak deganlar uchun, akalar, doniga 280 ming so'mdan chiqarib berishar ekan. Xo'sh, oltitaligi mana shunday каленый oyna bo'ladi. Rangini ko'rishlaring mumkin, akalar. Har xillaridan tayyorlab berishaveradi. Серый, mana bu rangdan, choco, мокрый, oq ketaveradi. Narxi 2 200 000 so'm. Sakkiztaligi 3 200 000 so'm, akalar, boshqa joylarda 3,5 million shunaqa sotiladi. Ko'rishlaring mumkin, har xillaridan bor. Xo'sh, Chanelga keladigan bo'lsak, to'shakchasi, yostiqchasi bo'ladi, o'ta богатый, zo'ridan bo'ladi. Buni ham xohlagan ranglaridan tayyorlab berishadi. Narxi 5 500 000 so'm oltitaligi, sakkiztaligi kerak deganlar uchun 7 million so'mga tayyorlab berishaveradi. Bir dona olaman deydiganlar uchun, akalar, doniga 650 ming so'm. Isabellamiz ham xuddi shunday, akalar, narxi xo'sh 6 million 500 ming so'm, akalar. 6 million 500 ming so'm oltitaligi bo'ladi. Sakkiztaligi 7 million so'm, bir donasi 650 ming so'mdan chiqadi. Seriyasiga 5 yilgacha garantiyalar berilar ekan, narxi rangi o'zgarib, boshqa narsa bo'lib ketmasligiga. Kimga mana shunday rotan stullar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastga telefon raqamlarini qoldiramiz. Качели larimiz 1 million 800 ming so'mdan, akalar. Bir kishilik kerak deganlar uchun 1 million 400 ming so'mdan. Mana shu bolalar to'qishar ekan, akalar. O'zlaring to'qiysizlar rotanda. Mana shu bolalarning mehnatiga bittadan layk bosib qo'ysizlar, akalar. Yosh bolalar mana shunday chiroyli narsalarni to'qishib, xalqimizga arzon, chiroyli narxlarda yetkazib berishyapti. Bittadan layk bosganlarga, akalar, xudo xohlasa, чётки narxlarda qilib berishadi. Pastga telefon raqamlar bemalol aloqaga chiqaverasizlar.